Assalomu alaykum hammaga. Bizga yengillikda kelishda davom etyapti. Karaoke kolonkamiz ham juda chiroylisi kelgan. Bundan oldin ham kelgan edi, tugab qoluvdi tez. Ko'p заказ lar bo'luvdi, yana olib keltirdik. Avicross brendidan 8213 modelimiz kelgan. Bo'yi 120, eni 40 sm bo'ladi, vati 200 vatli bo'ladi. Музыкальный центр ga o'xshab juda chiroyli chiqarib beradigan kolonkamiz. Ikkita mikrofoni batareyaga qo'yib ishlatiladigan беспроводной bo'ladi. O'zida pultda зарядчик simlari chiqadi. Усилитель lar ham juda baquvvat chiqqan. Bas, stereo, eho hammasini o'zgartirsanglar bo'ladi. Свет, muzikalarni ham o'zgartirib ishlatsanglar bo'ladi bu kolonkamizni. Ovozini eshitib ko'ringlar. Juda мощный chiqqan. Ko'z o'ngimda xumor ko'zlaring. Yomg'ir yog'ar, yo'llar izsiz. Ketayapman yana sensiz. Xayolimda seni so'zlaring.